Andijon viloyati hududida 2021-yil 7 oy davomida jami 109553 ta qoidabuzarliklar aniqlanib, shundan 49166 tasi qo'pol turdagi qoidabuzarliklar hisoblanadi. Tadbirlar davomida haydovchilar tomonidan 758 ta holatda transport vositasini mast holda boshqarish, 13257 ta holatda odam tashish qoidalarini buzish, shuningdek piyodalar tomonidan 1341 ta qoidabuzarliklar aniqlangan. Bu peshovotdan o'tsangiz bo'lmaydimi? Qatnov qismiga xalaq qilasiz. Ko'ryapsiz, transportlar ko'p. Hozir u qizingizning hayoti sizning qo'lingizda-da. U javobgarsiz shu qizga. 50 metr ham kelmaydi, o'sha yerdan o'tsangiz bo'lmaydi. U to'g'risi odam eronadi unga chiqqan, to'g'risi. Respekt mingan paytingizda siz qaysi tomondan tushish kerak o'zasiz? Chekada yo'l chekasiz. Yo'l chekasiz. Siz harakatlanadigan yo'nalishingiz yo'l chetaqatlanishingiz kerak, to'g'rimi? A siz qarama-qarshidan kelyapsiz-da. Voy opalar! Bedo chunki masu. Hatto o'zimiz ketib qoladi, tezroq ketib olaylikmiz. Bo'pti, qaytarilmaydi. Olib borilgan profilaktik tadbirlar hamda ko'rilayotgan keskin choralarga qaramay 2021-yil 7 oy davomida viloyat hududida jami 448 ta yo'l transport hodisalari qayd etilgan bo'lib, tan jarohati bilan bog'liq yo'l transport hodisalari 370 tan va o'lim bilan yakunlangan yo'l transport hodisalari 78 tan tashkil etadi. Mazkur yo'l transport hodisalari 223 ta holatda tezlikni belgilangan me'yordan oshirilishi, 49 ta holatda qarama-qarshi yo'nalishga chiqish, quvib o'tish qoidasini buzish, 48 ta holatda yo'nalish o'zgartirish, 22 ta holatda oraliq masofani saqlamaslik natijasi sodir bo'lgan. Eng achinarlisi sodir bo'lgan yo'l transport hodisalarining 77 tasida bolalar ishtiroki qayd etilgan. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 30 avgust kungi 701 sonli qaroriga asosan Andijon viloyati hududida yo'l harakati xavfsizligi targ'ibot kuni profilaktik tadbirlar o'tkazib kelinmoqda. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash hamda fuqarolar hayoti va salomatligini asrashdir. Shunday ekan, yo'llarda harakatlanish madaniyati va yo'l harakat qoidalariga qat'iy rioya etaylik. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi.